qo'shni? Ozizlang ochilib qoldi. Tinchlikmi? Voy. Voy qo'shnijon. Har qanday odamni orti bu narsalarni asl qimmatbaho narsalarni ko'rgandan keyin lam ochilib qoladi. Voy, nima aytasiz? Sizga rostini aytsam-chi, hozir tilim gapga aylamay qoldi. Bularni ko'rib. Voy, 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 voy. Iloy, buyursin, olgan narsalarim qimmatbaho. Asıl narsalar bo'ladimi? Nimasini aytasiz? Nimasini aytasiz? Bunisi hali holva. Mana bu tillalarni ko'ryapsizmi? Mana brilliantlarni ko'ryapsizmi? Bo'lmaydi. Buni qancha pulim ketdi? Voy, mana bu ko'ylaklarning hammasi hozir dollardan oldim bularni. Voy, qo'shni, hali og'ziz yana lay ochiladi. Mebellar hammasi Yevropaniki, ha. Shunda magazinni o'zidan keyinki jo'natib o'rganman. Hali to'yga borganingizda yana og'ziz ochilib qoladi. Iloyim baxtli bo'lsin, bolalarim. İloyim, iloyim. Bor ko'rgandan keyin hushimdan ketib qolmasdan bo'ldi. Yo'q, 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 oldingizda turaman, oldingizda turaman. Hushimdan ketmaysiz. Yo'q, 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 yo'q. Mana bularni qarang. Haqiqatdan ham dollarlik ko'ylaklar. Voy, umrimda ko'rmaganman. Bilasizmi, hozir qaniydi bir yosh bo'lib qolsam, shularni kiyib ko'rgim kelyapti-da. Qarang, shunaqa ham asl toza narsalar bo'ladi. Biz bularni ko'rmaganmiz o'z vaqtida. Endi bolalarimiz ko'rishsin, biz ko'rmaganlarni. Ularga buyurib nasib qilsin. Lekin-chi, qo'shnichon, mana kuyovni uyini to'ldirib berganingizdan keyin, a? Bu bo'lajak qudangiz, qaynonangiz, qaynonasi og'zini g'iq etib ocholmasa kerak. Ochib ko'rsin hamchi. Voy, mana shu qizim hammasi topganim shu qizimga dedim. Birovniki yuborganda sarg'ayib qolmasin dedim. Hamma harakatlarim shu qizim uchun qildim. Qo'shni? Qo'shni. Men bularni ko'rib o'zimni dardim qo'zg'ab ketyapti. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Gapiring. Kuni kecha qizimga bir televizor olib, qudamkiga jo'natdim. Bunday qarasangiz, o'zi rost mana biz binoydek televizor. Lekin salgina ekrani kichiroq ekanda. Haligini ko'rib, qudam shunaqa ham ekrani kichik televizor oladimi deb shunaqangi qizimni kamchitib ko'zdan yoshini oqizibdi. Ha, olayiz. Shuncha pul topgandan keyin yana ozgina yoniga qo'shsa biz binoyi televizor kelardiku deb ko'zini qo'ying, qo'ying, siqilmay qo'shni. Past odamlar o'zi shunaqa deydi. Voy, hozirgilar bilasizmi? Voy, sovchilikka kelishganda voy, qizingizdan hech narsa kerak emas. O'zlari keraklar, voy, o'zlari borsalar bo'ldi deyishadi. Ana undan keyin to'y o'tib olsin, to'ydagi boshlashadi xarxashani. Voy, ko'rpangiz yo'q ekan, ko'rpacha unaqa ekan, mebelingiz o'zingizniki ekan, falon piston, mana gilamlaringiz boshqacha ekan deb yana tomosha qilishadi. Tomosha qilishadi, albatta gapini chiqarishadi. Qo'limga bitta bunday qilib ko'rsam mayli. Mayli, mayli, buyursin sizga ham, buyursin qizga ham, buyursin. Taqib ko'rsangiz ham bo'laveradi. Faqat ehtiyot bo'ling, xo'pmi? Taqaman deb o'tib-o'tib yana sindirib qo'ymang. Iltimos. Mana bo'ldi. Yarashdi, yarashdi. Endi joyiga qo'yib qo'ying. Sizni o'zlariga buyurib nasib qilsin, qo'shnijon. Keling, keling, bir duo qilaylik, keling. Duo qilaylik. Shuncha narsani o'zini olishda o'zi bo'ladimi? Bo'lmaydi, bo'lmaydi, qo'shni. Ilohimin, ilohim, mana shu qizingizam obro' e'tiborli bo'lsin, azizsin. Shu olganlaringiz o'zlariga buyurib nasib qilsin. Meni ham qizimga nasib qilsin. Nasib qilsin. Alloh akbar. Xush kelibsiz, qo'shni, xush kelibsiz. O'g'lim, mana bu pulni ol. Dadam berdilar. Bo'lajak kelin bilan aylanib kelinglar. Bir narsalar olib bergin, ko'nglini olgin, xo'pmi? Oyjon, bu pulundan ko'ra to'y xarajatlariga ishlata qoling. Voy, o'g'lim, sen uyog'ini o'ylama. Ha, biz o'zimiz amallaymiz. Ma, buni ol. Ha, aytgandek, men qara. Mabbe. Tag'im bu bo'lajak kelinimga qattiq gapirib yurmagin. Ko'nglini olishga harakat qilgin, erkaligini ko'targin, bo'ptimi? Tag'in to'ydan oldin sendan ko'ngli qolib o'tirmasin, bola. Hoyjon, bilasiz-ku mani. Qachon jahillik bo'lganman? O'zim o'rgilay, bilaman, bolam, bilaman. Qani, ilohi amin. Kelinim bilan qo'sha qarigin, baxtli bugun. Sizlarni baxtli yashashinglarni ko'rish bizga ham nasib qilsin. Allohu akbar. Yaxshi borib kelgin. Kelinimga salom degin, bo'ptimi? Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Xo'p.
Selamun aleyküm dede. Ve aleyküm selam. Ha? Gelin dedes. Gidiyorsam? Ha, işkane götürüp haligi. Ha, haligi, haligi. Düşündüm. Ne yakara? Ne be? Bu ahırgisi basın, kop mu? Çünkü toydan aldığın köp uçuraşacağım, yakışmaz. Kop. Kalırsa toydan aldığın... Ulan neyim işleri bu, bize o takılma, kop mu? Yakışı otur ile. Hı hı. Yakışı otur falan mı? Bana çöyden için dedes. Uçuş değil ama? Hmm, koruş değil. Hayır. Ayı, kafeye bardılar. Hmm? Hmm. Ali, yaş otur değil ama? Hmm, zor. Mayla. Şimdi de gel. Bundan boşluk, işinden cevap sorup gelin, hop mu? Koprağı uydu oturken. Şunlarlayayım mı? Ne gel? Oy, ne gel, ne gel. Şunç işle durup da hala aldığımızı. Hala onu lübaslarını küçük abarıp işimiz gereği. Ben hamazı gözüm yürüyüşüm gereği mi? Tövbe kıldım. Gel yana bitti gel. Tuyulan giyen. Uzun yokuşuyor bugün. Hop mu? Çünkü onu kılıyorken mebirlerim hamazı çetinlikli. Pardalarım hem çetinlikli. Umuma hamman arsa hamazı seple çetinlikli buluyor. Yemeği, içmeyi, uzun kimi hamazını yığıp sen yakıl yapmam, böyle. Fakat doğru düşünüyorum. Mebirlerim ciddiyem kımmatlı. Milocu bu saçı haligenim. Tuydaki kandoş uruklarını yem mekmehaneye koyma. Böyle çakalar bulan kırıp haligen mebirlerini kırıp koyuşmasın, hop mu? Oy, oy ya nege vahman kılasız? Hali tuyum bu mesleğen durup yüreğimge kılgılasıp koyabısız. Vahma kılıyatkenim yok. Ogohlandırıp koy yapma. Onda o geç koy. Hamması ben zor. Hamma kursu ağzı açılıp koyladı ya. Çetelinlikim kızım, çetelinlikim. Sarayma gendiyim ben de. Çaydan koy. Vay, kuda, siz şu yerde mi deyiz? Uzi çerçemeyersiniz mi? Yok, şimdi kuvançlı günde çerçok sezilir mi de kuda can? Vay kuda can, hoş kalın. Mi ağam, mi birler sizge yoktu mu?
Ha, judayam yoqdi, judayam chiroyli. Uyingiz ko'rkiga ko'rk qo'shib turibdi ya, qari. Yani ham ochilib ketdi ya uyingiz. Rahmat. Bilasizmi, bu mebellarni palon so'mga olganman. Bozorlarni aylanib, chirtib, chirtib olganman. Ha, nimasini aytasiz? Iloyim, qo'llaringiz dard ko'rmasin. To'kilgan joylaringiz to'lib tossin, Qudajon. Ey Qudajon, shu bizani farzandlarimiz ham shu olgan narsalarimni, mebellarni qadriga yetib, asrab, avaylab ishlatishsin-da. Ha, albatta. Mazza qilib ishlatishsin. Qudajon. To'g'ri aytasiz, to'g'ri aytasiz. Farzandlarimizni baxti ham mana shularga o'xshagan chiroyli bo'lsin. Ha, aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin, Qudajon, bolalarimiz baxtli bo'lsin. Iloyim. Baribir asl narsa aslida, to'g'rimi? Ha. Aytgandek, Qudajon, tashqariga chiqaylik. Mehmonlar kutib qolishdi. Xo'p, xo'p. Boshlang, boshlang. Qudajon, o'zingiz boshlang, yuring, yuring. Yuring, boshlang. Elo'r aka, nima qilyapsiz? Hujjatlarimni oling. To'xtang, shunga chiqmoqchimisiz? Ha? Nima qildi? Anaqa stol olib kelib, stulda chiqa qoling. Hozir bitta shunga atib olib stol olib kelishim kerakmi? Voy, nima qildi, erimang. Qiziq ekansan-ku, men bu stulga chiqib sakra olmayman-ku. Elo'r aka, o'zingiz bilasiz, buni onam bir qo'llab olib bergan bo'lsalar, sal ehtiyot qilaylik. Xo'p, tushundim seni. Elo'r aka, faqat xafa bo'lmang. Bilasiz, stol olib kela qoling. Umidaxon, qizim. Ahlan, ayajon. Mehmonlar kelib qolishdi. Men bu qo'shni xolajoningiz nevarasi bilan. Ha, tez yopinchiqlaringizni yopinib, salom qilinga. Sizni ko'rgani chiqishdi, uylaringizni ko'rgani chiqishdi. Bo'la qoling tezroq. Mehmonxonaga joy qilib yuboring, ha? Voy, ayajon, men xonamgam. Ha? Sizni xonangizga-da. Ayajon, yosh bola bilan chiqishayotgan ekan. Keyin mebellarni eskirtirib qo'yishadi-yu, kir qilishlari ham mumkin. Nima? Bu nima deganingiz? Akir bo'lsa tozalaymiz. Axir ular mehmon, qizim. Bo'la qoling. Tez choy qo'yib yuboring. Daradaro bo'ling. Uydagilar yaxshimi? Sog'-salomat. Nevaralar katta bo'lishyaptimi? Rahmat, mana katta bo'lib qoldi. Ay, asallar. Bizga ham shularga o'xshagan nevaralar bersin. Ey, va alaykum assalom. Ey, rahmat qizim. Ko'p yashang. Ilohim, xush qaldingiz bilan xush aqaring qizim. Rahmat, rahmat. Bo'ling, salom. Xush kelibsiz. Men hozir oyjon. Olib keling qizim choylarni. Mana. To'ylarni o'tkazib olib, charchoqlarni chiqarib, kelinni qo'ldan choylar ichib o'tiribsizmi? Ha, Xudoga shukr, rahmat. Rahmat, qo'shnijon, rahmat. Mayli, ilohim, biz ham o'sha kunlarga yetaylik. Biz ham o'shanaqa to'ylar ko'raylik, sizga o'xshab. Ilohim, ilohim. Rahmat, rahmat. Olib keling qizim. Ey, rahmat qizim, xush kelibsiz. Çaylardan qoyib bering. To'ylaringiz ham rosa yaxshi o'tdi. Ha, rahmat. Butun mahalla gapiryapti, yaxshi, chiroyli bo'ldi to'yda. Iloyim, baxtli bo'lsin bolalarimiz. Iloyim, iloyim. Qo'sha qarisin. Inshaalloh. Ser farzand bo'lsin, iloyim. Rahmat. Bolajonim, choy ichasizmi? Kenesini ko'rishga chiqqandi. Rahmat qizim. Bolajonimga ham qo'yib bering. İlahim, şerefe şeker farzantlar bilsin. Vallahi. Dağılasın. Oycan. Rahmat kızım, rahmat. Ola kodin çay içi. Alin yasa. Alin. Assalamu oğlum bana. Ana, orzunge yetteyim. Hoş geldiler. Hoş bulduk. Opacan, çıkışımızda maksat Navaram bilan kelinni sarpolarini, uyini ko'ramizmi deb chiqqandik. Ha. Mayli, mayli, birgilay. Umidaxon, opajoningizni bir uylaringizni aylantirib ko'rsatib chiqing bo'lmasa. Oyjon, men xonalarni yig'ishtirishga hali ulgurmagandim-ku. Uzr, juda ham noqulay bo'lyapti. Ha. Endi
Ayıp ki büyürmeyesiz Koşnucan. Toydan ki ciddiyem işler köpeyip gitti de. Çünkü kelinin bir çare ulgurma yaptı hemen işlerge. Hıcalat bulmayın. Kelin deyip hıcalat kılmayın. Kuda kılısı yanak sapar çıkarmız. Ha, maile. Uşanda kurarmız. Hop, hop, maile. Oycan, yana hizmetler var mı? O katke onunla var orayın kızım. Hop oladı. Siz deyip hıcalat kılıp koydum babacığım. Yok, yok, onu dedim ben. Dedim ben, şimdi yaşlarını bilirsiniz o. Koludan kekençe bana yugurup yugurup hizmetlerini kıl yaptı. Kelin, bunu mu kıganız? Ha, koşununu aldı da beni yerge tıktınız ki. Oycan, siz beni ne doğru düşündünüz? Ben sizi cüda yakış düşündüm. Siz kızgınçı gikensiz. Üyüzge kırıtmadınız. Narsalarınızı kursatmadınız. Ne yap? Ne mi? Şu matoklar adamdan aziz mi? Ne mi böyle yaptı anası? Ha, dadası, biz uzumuz. Şunçaki gepleşip durgendik. Siz benim alalı demeyizde olayın. Öptüm ya kere. Gelin çer çeken az yine demin olasın. Bekle kür. Hazır barım ben. Keki, bekle kür. Hop, hop. Yakşı iş kımadıyız gelin. Ha, anası? Ovozingni baland baland qilib gapiryapsan, tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik dadasi. Ha, men kelinga hech narsa deganim yo'q. Men bu qo'shni opam chiqqan ekan. Kelin bir uylarni ko'rsatsinlar, narsalarini ko'rib chiqay degandi. Kelin uyiga qo'ymadi. Narsalarini ham ana oyisi olib kelgan mebellarni ham ko'rsatmadi, qizg'andi. Ha, ertaga biror yig'inga chiqsam, gap-so'z ko'paysa Anne madde gən adam bulamız dadası. Mayli anası kızışma. Hali yaş. Özün yolunu savalasan. Anası hem qiynalib olgan da bu mebellər naqib. Şunga əyə yaptı. Özün hem ikide kızı çıkazgesan ki. O asan bulmadı yok. Ha bilemen, bilemen, düşünemen. Hiç kanaka etirazım yok. Başımdan ötken bu narsalar. Ha özüz oylab görün. Ha biz kelinini, narsalarını, uşa matahlarını tepib, sındırıp taşama yapbiz o dadası. Mayli qo'y o'r endi qo'y unaqqama. Menga qara birovni bolasi. O'zing sekin-sekin yo'lga solasan. Menga qara sal sabr qilib tur hammasi yaxshi bo'ladi. Alo. Alo. Assalomu alaykum oyi. Yaxshimisiz? Ha qizim, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Oyi, qo'shni ayol yangi kelin narsalarini, xonalarini bir ko'ray deb chiqqan ekanlar. Men bahona qilib qo'ymadim. Shu oyjonga rasa alam qildi de. Boplapsan. Hozirdan agar shunaqa qilmasang, mebellaringa xo'jayinchilik qilishni boshlashadi bular. Az mıcık ağlamam mı bu mebellerine? O şeylerin adı da tırı kısılmasın dıp kıyamam. Arkayına harika geplerini içtimi dıp kıyamam bu hareketlerine. Doğru kıpsan. Doğru koyu, ayı. Lekin kençeli ulamayın yaman korup kasalacı. Neme yaman korup konuşarken işini yamasan? Aksinçi, sana doğru düşünüşedi. Ozu buyumlan ihtiyat kılış geri. Sen ne organışsın ihtiyat kılışını? Eğer ihtiyat kımasaya mebellerine? Bir yilga bormay paçağı çıkıp ketadi. Bo'pti oyi, men chiqib ishlarimni qila qolay. O'zi shundoq ham qaynonam jahllari chiqqan. Ha, bo'pti. Mayli. Sen faqat qo'rqma. Qo'rqma, o'zingga hushyor bo'lgin. Yoningda turibman. Agar g'ing deysa, mahallasiga borib sharmandasini chiqarib kelaman. Tushundingmi? Qo'rqma. Ishlaringni bilib-bilib qiyin. Ha, aytib qo'yay, mebellarni asrab avaylagin.
qirilib qolmasin hech qatta. Xo'p, mayli oyi, yana gaplashamiz. Bo'pti. Tuba qildim. Nima qizimga qilgan mebellarga xo'jayinchilik qilishadi bular? Tuba. Ularni puli ketmagan bo'lsa, ozmunchaga olganmanmi bu mebellarni? Tuba qildim. Narsalarni qadriga yetish kerak o'zi odam degan. Umidaxon. Qizim. Umidaxon. Bu yoqqa qarab o'ring qizim. Labi oyijon. Charchamayapsizmi? Yo'q. Mana bu dasturxonni qarang. Bir ham chiroyli, bir ham chiroyli. Shuni stolingizga sab qo'ysak qizim. Siz yangi kelinsiz. Mehmonlar ko'p keladi. Shuni chiroyli qilib sab qo'yaylik stolingizga. Oyijon, bu mebellarimga tusharmikan? Voy. Mebellaringizga nega tushmas ekan qizim? Qarang buni bejirimligini qarang. Ha, oxirgi modadagi bu. Ha, bu bozorda ham narxi dasa baland bo'lsa kerak. Bu stolga biz qimmatbaho dasturxon olmoqchi edik. Ertaga oyim olib keladilar. Oyijon, o'zingiz bilasiz-ku. Endi qimmatbaho stol bo'lgandan keyin o'shanga yarasha dasturxon ham bo'lish kerak. Ha. Shunaqa deng. Buni nimasi yomon ekan qizim? Men sizga ilinib olib chiqqan edim-da. Demak, o'sha matohlaringiz sizga birinchi o'rinda turar ekan-da qizim. Ular nima beradi sizga? Ha? Faqat uyda turadi. Odamlar kelsa o'tiradi xolos-ku qizim. Oyijon, bunaqa mebellarni hamma ham xarid qila olmaydi. Keyin bunaqa mebellar biz uyimizda bo'lgani o'zimiz obro'yimiz-ku. Obro'? O'chsin o'sha obro'ga bo'lmasa. Mayli. Elyor aka, ana stolga dasturxon olmoqchi edik. Ertaga oyim bilan bozorga borib kelsam bo'ladimi? Ne keragi bor? Ana oyimga aytamiz. Zo'r dasturxon beradilar. Nega unday deysiz? Hammasi bekam ko'z bo'lsin deyman-da. Qarang, bu mebellar qancha qimmatga olingan. Kamiga qimmatbaho dasturxonni yoyib qo'ysak, yana ham ochilib ketadi. Kerak emas. Ortiqcha chiqin qilmasin oyimga aytib qo'y. Hozir oyimga aytaman, yaxshi dasturxon beradilar. Yo'q, kerak emas. Ular beradigan dasturxon oddiy. Keyin mana bu mebellarga ham, pardalarga ham umuman tushmaydi. Nima deding? Nima farqi bor? Oddiy dasturxon-ku. Stolingda yoyilib tursa bo'ldi-ku. Farqi bor-da. Nima? Arzon mol bilan qimmat molni farqiga bormaysizmi? Yo'q. Bormasa ekanman, qarang-a. Sizlar tushunasizlar-da buni. Biz tushunmaymiz. Qayerdan bilaylik? Kimga kerak buni qimmatdoqlar? Yoki men talab qildim shunaqa mebel olinglar deb. Kerak emas edi. Olsak, o'zimiz pulimizga olganmiz. Ko'ryapman, oddiy sarpa bilan kelgan qizlar qanaqa ahvolga tushayotganini. Umida, tilingga erk berma. Menga seni mebellaringni narxi kerak emas. Ana u qimmatbaho idishlaringni umuman ko'rgani ko'zim yo'q. Rostdanmi? Siz hozir meni oyimni qilgan mebellarni bir pulga chiqarib tashlayapsizmi? Sizlar bunaqa narsani qadrini qayerdan ham bilardinglar? Ana, singillaringizga ham arzon garov sarpo yig'ib bergansizlar. Menga qara, singillarimni tildek qizmang, tushundingmi? Oddiy sarpoda bo'lsa ham baxtli yashayapti. Agar uyimda asl mollaringga gard yuqtatgan bo'lsa, ana onangga ayt, olib ketsin. Ay, Qudajoniy.
oğlizam noto'g'ri ish qildi. Qizimni ko'rdingizmi? Rahmat. Qo'llari ko'karib ketibdi. To'g'ri. Endi quda o'g'lim ham bekordan bekorga qattiq tegmagandir kelinimga. O'zidan ham biron bir gap o'tgandir. Endi o'zingiz o'yling. O'g'lingiz men qilgan sarpolarni nima gapiradi? A? Nima gapiradi? Siz o'g'lingizni qanchalik yaxshi bilsangiz, men ham qizimni juda ham yaxshi bilaman. Endi qudajon, o'zingiz o'ylab ko'ring. Shu stolga qo'yiladigan dasturxonam shu mebelga loyiq bo'lishi kerakmi? Arzimagan bitta dasturxonni deb urushib o'tirishibdi. Qo'ying quda, o'sha chiroyli dasturxonni o'zim sizlarga olib bera qoling. Qudajon, meni bergan dasturxonim ham oddiy dasturxon emas edi. Zamonaviy, juda chiroyli dasturxon edi. Ha, ko'nglim uchun. Xo'p, mayli oyijon deb shuni stolga yozib sotib qo'ysa bo'lardi-ku kelinim, ha? Arzimagan matoni deb. Mana shunaqa qudalar bir-birimiz bilan qattiq gaplarni gapirib o'tirishimiz uyat-ku bu, aralashib, arazlashib. Endi quda, o'sha siz aytayotgan arzimagan matolarni deb qanchadan qancha yosh oilalar buzilib ketyapti. O'zingiz ko'ring, hozirgi yangi kelinchiklar borgan joyida tinchimayapti. Ba'zi qaynonalar, voy, olib kelgan mebeliz oddiy ekan, olib kelgan stol stulingiz bunaqa ekan, gilamingiz rangi pardan rangiga tushmabdi deb kamsitilyapti. Siz aytayotgan o'sha arzimagan dasturxonim ko'p narsani hal qiladi, qudajon. Buni bizga ahamiyati yo'q, qudajon. O'sha mebellaringizni olib kelmasangiz ham mayli edi, quda. Siz hozircha shunaqa deyapsiz. Vaqt o'tsin, o'zingiz bilasiz keyin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Quda. Bizning ota-bobolarimiz qimmat gilam, yumshoq mebellarda o'tirib o'rganmagan. Bizning xonadonimizda, oilamizda matonida birovni kamsitish yo'q. O'zi shu mebellarni olib kelmasangiz ham bo'lar ekan o'zi. Ha, men ham shuni aytdim dadasi. Endi u zamonlar allaqachon o'tib ketgan, quda. Endi u zamonlarni qo'ying, unuting ularni. O'g'limdan o'tibdi, mayli. Men o'zim u bilan alohida gaplashaman. Lekin biz kattalar qayerdagi narsalar, arzimagan narsalarni deb tortishib o'tirsak, axir biz yoshlarimizga o'rnak bo'lishni o'rniga qayerdagi gaplarni gapirib o'tiribmiz-da. Ha, men ham shuni aytdim-da. Shu arzimagan matoni deb arazlashib, yoshlarning ichiga aralashib o'tirsak. Siz xotirjam bo'ling, o'zimiz gaplashib qo'yamiz. Bo'pti bo'lmasa. Men bora qoling, shoshib turdim. Iloham. Sog'lik, salomat. Allohga bar. Mana yaxshi qoling. Ovora bo'lmang. Ovora bo'lmang, qo'ying. O'zim chiqib ketaman. Alo? Alo, oyi, yaxshi etib oldingizmi? Ha, qizim. Yetib keldim. Ish qilib qaynanang orqamdan gapirmadimi? Ha, qovutim shu qilib yuribdilar. Ish qilib o'g'illariga chaqimchilik qilmasalar bo'ldi endi. Qani g'iydisinchi? Nima qilarkinman? Unda uyga ketaman. 1-2 kun uyda bo'lmasam, o'zlari borib olib kelishadi. Nima? Bekorlarning 5tasini yebsan. Shuncha mebellarni nima ularga qo'yib kelasanmi, a? O't-butir qilib qo'ysa nima bo'ladi? Oyi, unda nima qildingiz? Ozgina sabr qilasan. Agar haddlardan oshsa, o'zi mashina bilan borib, yuklab olib kelaman hammasini. Ana o'shanda ko'rishadi nima qilish kerakligini. Ajrashamanmi, oyi? Balkim hammasi iziga tushib ketar. Men ham shu dasturxon ulgurni ko'zlarini yonida sotib qo'ymaymanmi? Qo'yamsan? Tovba qildim. Qo'y siqilma. O'sha dasturxonni o'zim olib beraman. Deyma? Yo'q, ikkilanib qoldim-da. Nima? Nima ikkilanasan? Alo. Qo'yib qo'ydimmi? Alo? Qo'y. Qo'yib qo'ydi. Hamma tashvish mani boshimda. Birpas aralashmay turganingizda bir
adabını verip koyardım. Üyet, üyet. Keyin şarmanda bulardılar. Men emas, u şarmanda bulardı. Darro yetib kelganini qaray. Bir pasta oraga soğuk tushgani bu uyatku biz uchun onasi. Ha bu kelininga qattiq gapirishdan oldin birovni xonadonda o'zingning qizlaring kelin ekanligini unutma. Ha kop-katta ayol bo'lib, u shuni o'ylamayapti-ku, ha? Yevropaning mebellaridan boshqa narsa ko'ziga ko'rinmaydi. Shu matohlari, shu odamlardan azizmi? Men qizlarimni bunaqa molparas qilib tarbiyalamaganman. Nimasini aytasan? Xom sut emgan bandamizda. Men qara bu qizlarimizni uzatganimizda mebel haqida o'ylamayapmiz ama. Ha, shuni ayting. Qudalarimga ming rahmat. Kuyovlarimni dastkoriga bersin. Mana, mebelsiz ham binoidek tinchgina yaxshi yashab yuribdi. Qadri tushib qolayotgani yo'q. Mana bu mebellar menga keragi yo'q. Keragi yo'q menga bularni. Minnatli mebellaringni o'ttirishni istamayman. Hay, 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 hay. O'zingni bos, nima gap? Dada, deyapti. Jo'lim deb ketdi mana bu mebellar. Har bir tepa gapiga shu mebellarni ishlatadi. Bo'lam, o'zingni bos. Nimaga bularni bexor chiqib qo'yding? Oyjon, men buni talab olganman. Mana bu mebellarni emas. Mayli, bo'lam, mayli. Bo'ldi, bas qilinglar. Yep. Mana shu narsa matohlar uchun bizni oilamiz nima bo'layapti o'zi? Shumi bizani oilamizni parokanda qilayotgan narsalar mana shu narsalarmi? Kelin. Oyizga ayting, bularni olib ketsin. O'zimiz mashina qilib beramiz. Bularni bizga minnatga berganmi yoki xizmatga berganmi? Bu narsalar, taxtalar. Agar bularni yoqsam, bir hovuch kul bo'ladi. Shu bir hovuch kulni deb oila barbod bo'lish kerakmi? A? Oila dars ketish kerakmi? Bas qilinglar endi, bo'ldi. Hop bola. Uyat. Uyat. Jon qizim. Mana shu narsalar. Mana shu matohlar. Nahotki baxtingizdan ustun tursa, dadangizni ham jahllari chiqdi. Yaxshi ish qilmadinglar qizim. Kekirdeğin üzülüp çıksın ha. Şu bir suyup şuur bak o araman. Uçer! Çekeğin uçkur. Koşna. Koşna can. Yine nime gap op geldi. Assalamu aleyküm koşna can. Yaşı mısınız? Salam aleyküm. Yaşı mısınız? Rahmet. Hıdayge şükür. Koşna can. Ben senin bir kez kendim. Kesem koşnalar şunaka umidahını yük takıbıla, nasalar bıla. Taşap geçişti. Yani xafa bo'lmang, hayronman-da endi. O'z ko'zim bilan ko'rgandim. Shuncha asl narsalar qildingiz. Yaxshi mebellar qildingiz, a? Shularni hech bir qadriga yetishmabdi. Shunaqa odamlar ekan-da. Shuncha sarpolar bilan qilib borsam ham yoqmadi ularga, yoqmadi. Xafa bo'lmang endi, qo'shni. Ko'ngil so'ragani chiqdim-da. Qo'shnilar ham rosa gapirishayotgandir. Voy. Ha, gapirsa gapirsin. Ha, gap nimani hal qiladi, a? Gapirib, gapirib oxiri charchab qolishadi. Qo'shnijon, jon qo'shni. Xafa bo'lmay o'tiringlar. Ko'ngil so'raganingiz uchun. Mayli, rahmat. So'raganingiz uchun rahmat. Yaxshi boring, xo'p. Mayli, mayli. Mayli, yaxshi boring. Xafa bo'lmay o'tiringlar. So'ramasangiz ham yaxshiman. Oy, qizim. Meni juda ham qo'rqitib yubording. Xudoga shukr. Hammasi yaxshilikka ekan. Qizingizda yana boshqa kasallik belgilari bor. Bu ayollar kasalligi. Vaqtida davolatmasangiz va
farzandi ham nobud bo'lishi mumkin. Kasalxonada yotib davolansin. Yonida eri bo'lsa yana ham yaxshiroq bo'lardi. Chunki bunday paytda er xotinga dalda bo'ladi. Endi nima qilaman? Bor budimga qizim uchun sep qilib mebellar olib uzatgan bo'lsam, uni davolatish uchun pulni qayerdan olaman? Hammasi yaxshi bo'ladi qizim. Ilohim, tezroq tuzalib ketgin. Xo'p, Romeo-ijon. Xo'p, xo'p, ona qizim. Hay dadasi. Kelinimiz kasalxonada yotib chiqibdi. E? Biz bexabarmiz. Tinchlikmi? Nima bo'pti o'zi? Bilmasam. Bo'lmasam, tezda borib xabar olib kelishimiz kerak. Ha, borib ko'rib kelaylik. Ey qara onasi. Ha. O'zi kelinni uyga qaytarib olib kelishimiz kerak. Ha. O'g'limiz ko'narmikan? Ha, ko'nadi. Ko'ndiramiz. Avval borib kelaylik. Keyin birga bo'lar. Ha, mayli, men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Bo'la qol. Bo'la qol. Xo'p, bo'pti. Qushni ham yana buzilmasin ekan. Kelinim ketgandan beri o'g'limni halovati yo'qoldi. Ularni yarashtirishimiz kerak. Yoshlarni yo'lga solish biz kattalarning vazifamiz-ku. Shu vazifani ham ado eta olmasak, ularni nega tarbiya qildik o'zi? Kel qizim, ehtiyot bo'l. Oy, kel bolam. Yaxshimisan? Ha, yaxshiman, oyi. Kel o'tir. O'tir, ol. Oy, Xudoga shukr. Xudo bir asradi bizni. Oy. Oy, oyi, sizni ham rosa qiynab qo'ydim-a? Yo'q. Unaqa dema, qizim. O'zi kelmasam bo'larkan. Yo'q, yo'q, bolam, unaqa dema, jon qizim. Bu olgan mebellarim, bu gilamlarim, bu sarpolarim ularni oldida sani sog'lig'ing ustunroq, bolam. Menga mol-mulk kerak emas. Sen sog' bo'lsang bo'lgani, jon qizim. Men nimadan xursandman, bilasanmi? Eng asosiysi bo'lajak navaramni sani saqlab qoldim, bolam. Menga faqat sizlar sog'lig'ing kerak. Kim bor? Ha, kim bor? Xudo. Voy. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudojon, yaxshimisiz? Tuzdingmisiz? Eson-omonmisizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, yaxshimisiz? Tuzdingmisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Va alaykum assalom. Iya, qizimizga nima bo'ldi? Ha, bunday xabar ham bermabsiz. Shunaqa bo'lib qoldi. Qani kelinglar, o'tiringlar. Kelinglar, duo qilinglar, kelinglar, kelinglar. Keling, keling qizim. Keling. Tuzdingmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat dada, o'z yaxshimisiz? Keling, o'tiring. Kel qizim, kel. Qani kelinglar. İlohim. İlohimin tinchlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. İlohim qudachiligimiz 1000 yilchilik bo'lsin. Amin. Alloh hakibar. Voy qudajonlar, yaxshimisizlar? Yaxshi kelibsizlar. Rahmat, rahmat. Voy qudajonlar, sizlarga xush xabarim bor. Qanday xush xabar ekan? Shu desanglar, Xudo xolasa navarali bo'lamiz. Voy dadasi. Voy qizim, o'rgilay. Voy tabriklayman, Qudajon. Qudajon muborak bo'lsin. Tabriklayman, seni ham tabriklayman. Asal qizim, ilohim baxtli bo'ling. Yesanamon bag'rigini izga bosib oling, jonim. Aytganingiz kelsin. Qudajon. Tabriklayman. Yana bitta iltimosim bor edi. Shu siz biz sizlarni xafa qilib qo'ydik. Ming bor uzr, hammasiga o'zim aybdorman. Meni ahmoqona gaplarimga qizim kirib, sizlarni sal xafa qilib qo'ydi. Shuning uchun ming bor uzr, bizni kechiringlar agar iloji bo'lsa. Voy, Qudajon, nimalar deyapsiz? Biz sizdan hech ham xafa emasmiz. Uzr so'ramang, ha, dadasi. Kechirim so'ramang. Bu o'tgan ishga salomat. Hayotda bo'ladi-da bunaqa sinovli kunlarda. Qizimizni olib ketgani keldik. Ha, bir-birimizga dalda bo'lishimiz kerak. Qizimni olib ketgani keldik. Kelsinlar, xush kelibsizlar. Juda yaxshi bo'pti. Qani bo'lsa ichkariga bir piyola choy ichinglar. Qani. Undan keyin olib ketasizlar, mayli. Yuringlar. Xush kelibsizlar, qani marhamat. Yuring. Yuring. Qizim. Ehtiyot bo'ling, xo'p? Lekin
çay koyuyor ya, hop. İhtiyat bol. Hop.